anchadan beri payida edik. Bugun nasib etibdi. Cho'ldagi ovchilar hasad o'tida yonadi endi. Chingiz yolqon olovi lovullab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga dahshat solayotir. Chingizdan avval bu solgan qo'rquvni daf etmoq uchun. Chingizni ko'ziga tik qarab ichidagini bilsak, dasturxonida o'tirib shaytonlarni tanib olsak, hujumga o'tish tarafdoriman. Ko'chmanchini yaxshilab o'rganaylik. Kuch qudratini bilib, shunga ko'ra tadbir qilaylik. Bir qultum ichkil, ishq sharbatidan bu bog'lar gullarla to'lajak qaytadi. Bu yerda mazlumlarga shafqat qilinmagay. Qo'yib yuboring.